Assalomu alaykum azizlar, sizlardan tinib tinch emas Azizxon hamda Bosxon, hurmatli obunachilar, uch qahramon katta bog' mahallasida oltsu tugli xonadon zudlik bilan sotilar ekan. Hozir xonadonni ichiga tashrif buyurib, bu yer ichidagi barcha sharoitlarni, qulayliklarni tanishtirib o'tamiz. Sizda ham shunaqa uy yoki mashina sotiladigan bo'lsa, murojaat uchun telefon raqamimizni yozib qo'yamiz, bemalol siz bilan telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Azizxon kelaveraman, uylar ko'rib ko'cha tomonini. Az mos kirsa gazda kirgan ko'ryapsizlar to'k. Suv to'k problemasi yo'q, gaz hammasi bor. Okay. Opta to'lasizda yaqinroq kelasiz. Nechta xonali? 4ta xona. 4ta xonaliga. Suv gaz problemi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bitta hech nima problemi yo'q. Bartta qanaqa? Yaqin. Maktab 1 km. Bog'changiz? Bog'cha ham yonida. Ha, yonmaydi-ku. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. 100% garantiya. Mana dorozdan kirganda to'g'rida u tomonda menimcha hojatxona borish kerak-a, tualet. Ha, to'g'rida tualet joylashgan. Xonadonda remont ishlari ketyapti, ko'rib turibsizlar. Hozir ichkariga kirib turib, ichkaridagi sharoitlar bilan tanishtirib o'tamiz. Podvallik-a u. Uy podvallik-a? Ha, uy tagi podval. Kirish. Mana bu kirganda o'ng tarafda, o'ng tarafda zal tushgan ekan, aka. Bu necha metrli bu? Nechiga nechchi? 6 ga 4. 6 ga 4 xona? 6 ga 4 xona, mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda mana zal. Bu tomonda nima? Bu tomonda ham xona bor shekilli-ku. Ha, bu tomonda. Bu tomonda ham xona bor. Ha. Nechiga necha bu xona? 4.5 ga 4. 4.5 ga 4, ha? 4.5 ga 4 xona joylashgan. Remont ishlari o'zi bitib qoldi-da. Prost jihozlar bilan joylashtirilsa bo'ldi. Bu tomon mana spalniya. Ha. Bu yoqdagi xona mana bu spalniya xona ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Bu ham 4 ga 4.5 mi aka? 4 ga 4 da. Ha, bu ham 4 ga 4 xona. Spalniya xona. Ha. Pashti xonalarni remont qilib qo'ygan, jihozlarni o'rnatib qo'yilsa bo'ldi. Bu yoqda nima bor ekan? Ha, to'liq tamom joylashgan. Yo'q, bu ham xonani ko'rib bo'ldi. Bu yoqda. Ha, bu yerda ham xona. Bu ham spalniya xona ekan, ha? 5 ga 4. Ha, 5 ga 4 xona joylashgan bu yerda. Televizor hamma narsa bor shkaf. Bu yoqda hojatxona, hammom. Hamma mana bu yerda mana. Hop, dush shu yerda mana hojatxona, hammom, tualet. Hammasi shu yerda. Qara yuvish mashinalari hammasi bor. Mana xonadonni hovlini ko'rib turibsizlar. Hovli mana bu yerda dehqonchilik qilib, bemalol narsa qilsa bo'ladi. Mana pastki podval dedingiz, aka? Mana pastki tomoni podval, hozir podvalni ham ko'rsatamiz. Mana mana bu yerda podval joylashgan. O'zi menimcha azbek. Bir etaj kerak. Bu ikki etaj kerak edi podvallar.
Kuhne. Ne yapalım ya çıkandayım. Bana çap kolda kuhne var ha? Bremini. Bremini. Kuhne. Bana, bana bir orada. Bitti. Uzis usta şikili ya, okey? İşi derece sıkıla şikili, çıkıla şikili. Bana, bana bir orada padva. Yak. Katta. Derece yaşay şikili ya, okey? Ne, derece, işi derece yaşayla. Hop, konudan nakın karcatı olsun, okey? Ha, dur. 58. 58 ming aytibsiz-a. Mana narxi ham joy unaqa qimmatgina emas ekan. 58 ming dollar aytibdilar. Murojaat uchun telefon raqamlarini biz bilan bog'lanishni yozib qoldiramiz. Va bu biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Hozir o'zingiz yashab turgan xonadon-a bu? Sotib olingandan keyin, okey, uyni bo'shatib beradilar. Va bu ko'chib kelib, dokumentlar tayyor. Dokumentlar hammasi joyida. Hammasi tayyor. Bu mana shu kiga qaraydi. Sotib olib, yashashcha bo'ldi. Palovga tushganda o'ng qo'lda katyolxona joylashgan. Mana ko'rib turasizlar. Katyolxona. Mana buni bir yerda bedana bormi? Qushlar bor. Qushlar bor mana. Qushga ham qiziqar ekansiz-a, oke? Mana xonadonni ko'cha mahallani ko'rinishi mana mahalla xonadonlar chiroyli ko'rinishda joylashgan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, bu xonadon turidan ikki oldin bilakchi bo'lgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldin mana mana ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana bir joydan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sud ishi boshlaganman. Omoshovlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaydi. Mana navbatdagi xonadonimiz ham, ha, bu ham hozir sotiladigan xonadon ekan. Hozir bu xonadonni ham ichiga kirib ichidagi qulayliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Kimda kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib kelishaverasizlar narxini. Mana xonadonning ichiga tashrif buyurdik. Bu yerda hozir ma'lumotlar bilan hamkasbim Boston sizlarni tanishtirib o'tadi. Mana darvozaxona, ha, mana bu yer o'zi polnisda garaj. Tayyor bo'lgan o'zi. Tayyor bo'lgan holatda. Bu yerda podvaldan boshlayvermaysizmi? Dorozdan kirib o'rgandi, uyi past etaji. Mana bu yer podvalda joylashgan. Mana podvalda o'tiribsizlar. Katyol arzon hammasi o'rnatib qo'yilgan, joyiga keltirib, sizga davatsiz suv. Suv turadi bunda? Qo'shimcha masalan. Nechta suv turar ekan bunda? 1 tonna suv turadi. 1 tonna suv turadi, ha? Aha. Katyol hammasi tengilsa hammasi o'tib ketadi. Havas o'tgandi. Suv, gaz, to'xtam problemi yo'q. Problemi yo'q. Mana bu yerda ichkarida xonalar joylashgan. Ha, xonalar joylashgan. Ichkariga kirganda chap qo'lda bu yerda kuxna joylashgan. Kuxna okey, nechiganchi bu yer? 4ga 4 kerak. 4ga 3. 4ga 4 yarim, ha? 4ga 4 yarim holatda joylashgan. Bu yerda mana xonalarni ko'rib turibsizlar. Mana bu yerda hojatxona, vanna. Dush, hojatxona, hammasi shu yerda joylashgan. Bor, ha? Bor. Bu yerda ham bor. Bu yerdagi xona, bu yerda mana ko'rib turganingizdek,
3'ga 5. 3'ga 5 ha? Aha. 3'ga 5 xona joylashgan. Yevro remont qilib qo'ygan ha? Xona hammasi tushgan. Yevro remont qilgan. Oyoqlar tagi nima? Tup-tup bo'lib qolgan bu qo'llar. Ha, tup-tup. Ey, bateris. Ketdi bular. Davom qo'shimcha bateriyadan. Qo'shimcha bateriyadan qo'yib qo'ygan har tomonga qarshi. Ham katta zal. Bu yerda katta zal joylashgan. 7 metrlikmi bu yer? Aha. 7 metrlik zal joylashgan. Bu yerda o'sha mehmonxona qilib qo'ysa bo'ladi zal. Mehmonxona. 7 ga to'y xona. Alohida xona bu yer. To'rga to'r xona? 5 ga to'r xona bu yer. 5 ga to'r xona joylashgan. Bu nechida mana boshqa joy mana. Kirsiz bo'ladi. Hojatxona. Xonani ichida ham hojatxona. Hojatxona, dush, kabina bo'lgan. Вообще 6 xonadan iborat, ha? 5 xona. 5 xona? Mana bitta ham 40 bo'ladi. Qurna to'g'risida. Eshikdan kiraverganda o'ng qo'lda mana xona joylashgan. Bu yerda o'sha televizor, kulizor ko'rib dam oladigan joy bor. Bu yerda mana ozginagina dehqonchilik qiladigan mana bu yerda agrot turibdi. Mayda chida ekinlarni bemalol qissa bo'ladi. Bu orqa tarafda ham narsalar bor sizlarga hovli. Orqa tarafda shidgor bor. Orqaga o'tamiz. Ha, olgina qo'yilgan joy bor. Ha, bu yerdan tashqariga. Ha, orqa eshikda bu. Kak bo'ldi. Bo'sto bo'ldi. Qo'shimcha nimadir qo'yarsa bo'ladi. Xonadon pulini qancha to'tdi ekanda so'radingizmi? Hozir o'zlardan so'raymiz. 64 ming dollar aytyapsiz, ha? Ha, bu ozmos kelishsa bo'ladimi yo bu aytilishi? Darvozaxonani o'ziga bemalol